Bugün Samarkand Davlat Tibbiyot Universiteti fiziologiya kafedrasi stajyor assistenti, vrach-urolog Ozod Tursunov bilan jinsiy ma'rifat va uning ahamiyati xususida suhbatlashamiz. Bugun jinsiy ma'rifat haqida suhbatlashar ekanmiz. Avvalo, jinsiy ma'rifat nima? U o'zi insonga nima uchun kerak? Shu haqda to'xtalib o'tsangiz. Avvalo, assalomu alaykum. Studiyangizga taklif qilgan uchun sizlarga katta rahmat. Jinsiy ma'rifat bu insonga odamlarning jinsiyati, reproduktiv sog'lig'i, jinsiy huquqlari, jinsiy sherigi bilan bo'layotgan munosabatlari haqida, xavfsizlik, kontratseptiya va shu kabi savollarga javob berish yo'sinida ta'lim berishga aytiladi. Jinsiy ta'limni o'zini turlari bor, usullari bor. Jinsiy ta'lim juda ham kerak narsa. Mana misol, insonning ehtiyojlarini olaylik. Eng kuchli ehtiyoj bu ovqatlanish va jinsiy hojatini qondirish ehtiyojidir. Ovqatlanishni misol qilsak, ovqatlanishni mana islom dinimizda ham, Yevropa madaniyatida ham dasturxonda o'tirganda o'zini qanday etikaga ko'ra qonun qoidalari bo'lsa, nima uchun endi jinsiy munosabatlarda etik qonun qoidalar bo'lmasligi kerak? Albatta, bo'lishi kerak. Uni ham o'zini yo'l yo'rig'iga solish uchun ma'lum bir bilimlar majmuasi bor. Jinsiy ta'lim berishning qanday usullari bor? Jinsiy ta'lim berishning ikkita usuli bor. Formal va noformal. Ya'ni norasmiy bo'lgan. Norasmiy usuliga bu ota-onaning o'z farzandi bilan bo'lgan suhbati, o'sha o'smirlarning ko'chada o'rtoqlari bilan olgan bilimlari, mustaqil veb-saytlarga kirib ma'lumot izlab topishi, yoshi kattalardan mana masjidlarda har xil diniy savol-javoblar o'rtasida olishi mumkin bu boradagi bilimlarni. Rasmiysiga bu har bir o'smirni o'zi shaxsan tibbiyot mutaxassisidan savolga javob olishi, ko'rikda, konsultatsiyada bo'lgan suhbatlar, keyin maktablarda, oliy o'quv yurtlarida olib boriladigan darslar, shu kabilar kiradi. Bugungi kunda bizning ta'lim tizimimizda jinsiy ma'rifat qay tarzda yo'lga qo'yilgan? U bilan kimlar shug'ullanishi kerak? Bizning yurtimizda, ta'lim tizimimizda jinsiy ma'rifat chegaralangan saqlanish usuli orqali yo'lga qo'yilgan. Chunki o'zi dunyoda UNESCO e'tirofi bo'yicha jinsiy ta'lim berishning ikkita usuli bor. Birinchisi to'liq ma'rifat berish, ikkinchisi chegaralangan saqlanishdir. Lekin chegaralangan saqlanish doirasida bo'lsa ham bizda maktablarimizda, kutubxonalarda maxsus jahon sog'liqni saqlash tashkiloti tomonidan tasdiqlangan broshyuralar, jinsiy odob, jinsiy axloq bo'yicha yopiq darslar mavjud. Undan tashqari Sog'liqni saqlash vazirligidan va maxsus xususiy sektor firmalaridan 9-13 yoshdagi oralig'idagi qizlarga mutaxassislar kelib, menstrual sikl va kontratseptiv vositalar borasida ham darslar olib borishadi. Xorijiy davlatlardachi? Xorijiy davlatlarda vaziyat nomutanosib, har xil, chunki har xil dunyo qarashlar bor. Afrika mamlakatlarini olsak, u yerda asosiysi AIDS kasalligidan o'zini himoya qilishdir. Shu maqsadda ular to'liq jinsiy ma'rifatni beradi kontratseptiv vositalar bilan. Osiyo mamlakatlarida ko'proq an'analarga, o'sha jamoatning, xalqning urf-odatlariga mos ravishda kichik-kichik guruhlarda suhbatlar olib boriladi. AQShda ham vaziyat ikki xil. Ba'zi bir shtatlarda to'liq ma'rifat berish tarafdori, ba'zilarda chegaralangan saqlanish ta'lim berish tarafdoridir. Jinsiy ta'limni yo'lga qo'yishda turli qarama-qarshiliklar ham bo'ladi, shunday emasmi? Ha, gapingiz to'g'ri. Jinsiy ta'lim berishda qarama-qarshiliklardan birinchisi bu xalqimizning mentaliteti. Bu to'g'ri keladimi? Aynan ma'lum bir xalqqa yo'qmi? Ikkinchisi diniy idoralarning fikr mulohazalari. Uchinchisi bu har bir davlatning o'zini maxsus ta'lim tizimida e'tirof etilgan qonun programmalari mavjud. Ba'zan jinsiy ma'rifat yoshlarning axloqini buzishi ham mumkin. Qay yo'sinda,
qay darajada masala ochib berilishiga bog'liq. Jinsiy ta'lim berishda yosh toifasi qanday e'tiborga olinadi? Jinsiy ta'lim berishda yosh toifasiga alohida ahamiyat qaratish zarur. Mana masalan, bog'cha yoshidagi bolalarni olaylik. Ularga nimani o'rgatsak bo'ladi jinsiy ta'lim borasida? Avvalambor tanamiz daxlsizligi. Tana bu daxlsizdir. Seni tanangga ota-onangdan boshqa hech kimni qo'l tegizishga haqqi yo'q va shu kabi narsalar. Hamda qarama-qarshi jins vakili kim? Bu o'g'il bola, bu qiz bola va shunga o'xshash masalalar. Keyinchalik maktab yoshiga o'tgandan keyin ular o'rtasida platonik muhabbat, romantika kabi tushunchalar boshlanadi. O'zaro xat yozishish, o'zaro gaplashish, bir-biriga bog'lanib qolish. Unda bizlar ularga his-tuyg'ularining qadri, ularni har kimga ochib bo'lmasligini, bir-birini qadrlashni, bir-birini qadrini oyoq osti qilmaslikni o'rgatishimiz kerak bo'ladi. Keyinchalik balog'at yoshiga kelib, ya'ni jismoniy va jinsiy rivojlanish davrida bizga yoshlarga ularda bo'layotgan fiziologik o'zgarishlarni, ularning anatomik o'ziga xos xususiyatlarini, ular katta yoshli odam emas, lekin bola ham emasdir. Ya'ni ular ikki o't o'rtasida. Ularda kuchli psixoemotsional qaynashlar bo'lib turadi. Qizlarda menstrual sikl boshlanadi, o'g'il bolalarda kechki pollyutsiyalar, jamoatda o'zini tutish, nimalar qilish kerak va shunga o'xshash masalalar ko'rib chiqilsa bo'ladi. 18 yoshdan oshgan kontingentlarga to'liq jinsiy ma'rifatni bersa bo'ladi. Asosan uylanishni rejalashtirgan va uylanish yoshidagilar uchun. Ozod aka, jinsiy madaniyat borasida hozirgi yoshlarimizning ahvoli qanday? Hozirgi ahvol tan olish kerakki, ahvol tang desak ham bo'ladi. Nima uchun? Buning sabablari, keltirib chiqaruvchi faktorlarni aytib o'taman sizga. Bunda bizi fuqarolarimiz xato o'ylashadiki, hamma narsa davlatning zimmasida emas. Mana bola o'syapti. Jinsiy ma'rifatni kimdan oladi? Ota-onasi u bilan aloqada suhbat olib bormasa, ota o'g'li bilan, ona qizi bilan. Maktablarda hech bo'lmasa biologiya fani darslarida jinsiy a'zolar anatomiyasi, fiziologiyasi va gigiyenasi mavzusi shunchaki mehnat darsi bilan o'tib ketiladi. O'qituvchi bu borada to'xtab ham o'tirmaydi. Kutubxonaga kelgan o'sha broshuralarni ham menimcha Toshkent markazidagi ba'zi maktablarni e'tiborga olmasak, qolgan maktablar uni obuna sifatida tarqatmaydi ham, yoshlar bexabar qoladi. Yosh o'smirlar ma'lumotni tengdoshlaridan olishni boshlaydi va internet saytlariga kirib, o'shani o'ziga namuna qilib olishni boshlaydi. Ya'ni internetda ko'rgan narsasini o'ziga etalon sifatida qo'llashni boshlaydi. Biz yoshlarga hech qanday jinsiy ma'rifat bermaymiz. Ya'ni kattalarimiz va u turmush qurishga 2 soat qolganda turmush qurib, birinchi nikoh kechasi chimildiqqa kirishga 2 soat qolganda undan kattalar juda katta yutuqlarni talab qilib o'tirishadi. Shu 2 soat ichida u kuyov o'rtoqlaridan ba'zi bir maslahatlar olishga ulguradi xolos. Yana eng katta salbiy ta'sir hozir O'zbekiston Respublikasi kibr jinoyatga qarshi tizimi bu bilan kurashmoqda. Bu pornografiyaning salbiy ta'sirlari. Pornografiyadagi hamma narsa ham umuman olganda bu yolg'on, yashiq insonning axloqini, ma'rifatini yo'q qilishga va erkak zotini genotsidini millatni genotsidini yo'q qilishga qaratilgan ommaviy neyrofiziologik kurashdir. Bu vaziyatni yaxshilash uchun nimalar qilish kerak? Mutaxassis sifatida nimalar deya olasiz? Bir paytlar fuqarolarimiz orasida, o'zimizda yurtimizda, qo'shni yurtlarda davlat ta'lim tizimida jinsiy ma'rifat, jinsiy madaniyat borasida maxsus broshuralar, kitoblar, kitobchalar, monografiyalar chiqarilardi. Buni o'sha paytdagi jinsshunos mashhur olimlar yozgan. U broshuralar nimasi bilan yordam berardi fuqarolarimizga? Ularning mavzusi
yosh kelin-kuyovlarga turmushgacha va turmushdan keyin nimalarni bilish kerak, umuman jinsiy muammolar va shu kabi savollarni u qamrab olgan edi. Har bir ota-ona o'zi mustaqil shuni olib o'qib yoki yosh kelin-kuyovlar keyin kelajakda bu ularga o'z farzandlari bilan jinsiy madaniyat borasida suhbat olib borishga qulayliklar yaratardi. Yosh bolalar agar bolaligidan, o'smirligidan u juda kerak ma'lumotlarni olmasa jinsiy ta'lim borasida, kelajakda ular jiddiy kasalliklarga olib kelishi mumkin. Yana o'zimizni ota-onalarimiz bilmay qo'yib bolani jinsiy ta'limga bir qarasangiz yo'naltiradi. Ikkinchi tomondan olib borsangiz hech narsani ochmaydi. Mavzuni, uni bilishi kerak bo'lgan ma'lumotlarni ochib bermaydi. Ta'lim hali ham tabu holatida qolib ketyapti. Shunaqa jiddiy kasalliklarni oldini olish uchun bizlar ta'limni yo'lga qo'yishimiz mumkin. Mana masalan oddiy bir misol. Hozir erkaklar ichida juda urf bo'lib ketgan kasallik surunkali prostatit. Nimadan bo'ladi? Nima faktorlar bunga olib borishi mumkin? Sovuqda o'tirish, masalan, masturbatsiya bilan mukkasidan ketib shug'ullanish, o'zining jinsiy gigiyenasiga e'tibor bermaslik, o'sha ota-onani yoshlikda bolasiga e'tibor bermagan. Mana bizda masalan, bolalar xirurgiyasi markazida men bir safar tuppa-tuzuk yaxshi chetdan olib qaraganda bir namunali oilani farzandini statsionarga yotqizilganini ko'rganman. Bolani bitta moyagi yo'q. Yorg'og'da bitta moyagi yo'q. Bola 19 yoshda. Endi ota-ona shu yoshgacha qayerga qaragan? Nimaga e'tibor bergan? Nahotki savol bermagan shu borada biror mutaxassisga uchrashmagan. Bizning mamlakatimizda hozir olib borilayotgan chegaralangan saqlanish metodikasi effektiv emas deb yo'qlamaslik kerak. Hamma narsani o'zining ijobiy, salbiy taraflari bor. Avvalambor bizlar ongimizda davlat bilan xalqni zimmasidagi yukni ajratib bilishimiz kerak. Hamma narsani davlatni zimmasiga yuklatmaslikimiz kerak. Ya'ni fuqarolarimiz o'zi mustaqil, yoshlarimiz ham o'zi mumkin bo'lgan xavfsiz saytlardan bilim olishi mumkin. Lekin shundoq bo'lsa ham men mutaxassis sifatida shuni maslahat berishim mumkinki, mana masalan, xususiy sektorlarda, o'quv markazlarida jinsiy ma'rifat madaniyat darslarini olib borsa bo'ladi. Unga kimlar murojaat qilishi mumkin? Ya'ni kim ota-onalar ichida o'z farzandini jinsiy madaniyatini kamolga yetishini, o'zining reproduktiv huquqlarini, jinsiy sherigi oldidagi burch va majburiyatlarni tanib olishini, jamoat joylarida o'zini axloqiy namunaga mos ko'rsata bilishi uchun yo'nalgan bilimlarni olish uchun bemalol farzandlarini topshirsa bo'ladi. Uni ommaviy ma'ruza shaklida ta'lim tizimida olib borish shart emas. Har bir odam o'zi ham mustaqil rivojlanish yo'lida mustaqil ta'lim olishi kerak. Axir mustaqil ta'lim bu ta'lim tizimining eng asosiy jabhasi hisoblanadi. Kutubxonalarda aytganimdek hamma ma'lumotlar, brosyuralar bor. Shifoxonalarimizda mutaxassis urologlar bor. Poliklinikalarimizda urolog stavkasida ishlayotgan shifokorlar bor. Toshkent ilmiy tekshirish institutlarida jinshunos olimlar komandasi bor. Undan tashqari har bir viloyat va shahar markazlarida oilani rejalashtirish, oila institutlari tashkilotlari bor. Kim xohlasa hech bo'lmaganda bo'lajak yosh kelin-kuyovlar ma'lumot olish uchun o'sha yerga murojaat qilsa to'g'ri deb hisoblayman. Ozod aka, suhbat uchun rahmat aytamiz. Yana bir bor xush kelibsiz. Hali bu mavzuda suhbatlarimiz davom ettiramiz degan umiddamiz. Katta rahmat. Taklif qilib mana shu mavzuda suhbatni olib borganimiz, xalqimizni ma'rifatiga shu orqali hissa qo'shganimdan sizga minnatdorchilik bildiraman. Rahmat, sog' bo'ling.